Konsertni kutamiz 23-24 kunlari mana shu oyda mana shunday sanalarda. Muzika ovozimizga aroq qilmayaptimi? Yo'q, zo'r bo'ldi. Yaqinroqdan kelib oling-da. Gapiringlar. Mana nima Amerikaga ham keldik sehrli diyor deb mo'jizalar yurti deb hali ko'p eshitardik. Mana Gulsanam xonim Zokir birgalikda mana yetib keldik. O'zbek jamiyati shu tashkil topganini eshitib xursand bo'ldik. Jamiyatni mana birinchi ishi ekan bizni taklif qilib 22-23 dekabr kunlarida sizlar bilan uchrashish imkoniyatini yaratishibdi. Demak, shu konsertlarimizda sizlarni kutib qolamiz birgalashib. Sizlarda bo'lib aytgan gaplarni, O'zbekistondagi yangi gaplarni suhbatlashamiz degan niyatdamiz. Biz mana vaqtida ancha oldin yetib keldik. Sizlarchi qachon yetib kelasizlar? O'z vaqtida keladi ular. Bizlar bilan birga bo'ling. Endi o'ylaymizki, mana shunday o'tkazgan vaqtingizga achinmaysiz. Albatta, o'zbek san'atidan, o'zbek madaniyatidan bebahra qolmang. Yod olamiz va sevgiyosh O'zbekistonni sizlarga kutamiz. Yana bir bor eslatib o'taman, 22-23 dekabr kunlari biz hali tillarimiz o'rganmagan, o'shaligi manzillarga. Manzillarga aytishga, lekin sizlar bilasizlar qaydaligini, o'sha yerda kutib qolamiz. Tashakkur. Sog' bo'linglar.